Bolaning siltash sindromi haqida bilib oling. Bolaning siltash sindromi shaken baby syndrome. Bu kichik yoshdagi, ayniqsa 2 yoshgacha bo'lgan bolalarda kuchli silkitish natijasida yuzaga keladigan og'ir miya jarohati. Ba'zi ota-onalar jahli chiqqan paytida bolasini siltab yuboradi. Yana ba'zan bolani beshikka yotqizar ekan, ehtiyotsizlik bilan uni biroz qattiqroq siltab yuboradigan ota-onalar ham uchrab turadi. Ushbu video kontentni ko'rish davomida bu ishlarni nima uchun qilib bo'lmasligini bilib borasiz. 2 yoshgacha bo'lgan bolalarning miyasi suyaklariga nisbatan kichik bo'ladi. Ya'ni miyaning hajmi kichikroq bo'ladi. Shuning uchun siltagan vaqtda qon tomirlari yorilib, miya ichiga qon quyilishi mumkin. Shaken baby syndrome tufayli ko'rlik, tutqanoq, epilepsiya, aqliy yoki jismoniy rivojlanishdan orqada qolish, hatto o'lim holatlari sodir bo'lishi mumkin. Qo'lingizda bolaning doimo boshini tutib turing. 2 yoshgacha bo'lgan bolani siltamang, osmonga otmang. Bola jahlingizni chiqarish uchun yig'lamaydi. Sababi boshqa narsa bo'lishi mumkin. Salomatlik va strategik rivojlanish instituti ijtimoiy tarmoqlariga obuna bo'ling.